Assalamu alaikum azizler, omonsizlar, xayrli tong. Hop, shu yerda qisqa video qilishni to'xtadim. Aeroportni orqa tarafidaman. Hop, aeroportni orqa tarafida bunaqangi sokinlik, bunaqa tinchlik paytida hech video qilmagan ekanman. Oldin ko'p videolar qo'yganman. Aeroportni gavjum, samolyotlar tushayotgan, ketayotgan, qunayotgan, yuk tushirayotgan, yuk yuklayotgan paytlarda juda ko'p videolar qilganman, lekin buni qilmagan ekanman. Hozir birgalikda ko'ramiz. Bu arada samolyot ham qunayapti, bir narsa. Svitlar juda ham ajoyib yonishlar boshlandi. Qarang azizlar, bunaqangi sokinlik paytida, aeroport sokinlik paytida hech qachon video qilmagan ekanman. Shunaqa tinch va sokin paytlarida qarang. Ertalab soat 3 bo'yapti. Soat hozir shunda ham qanchalik sokinlik, jimjitlik. Bu vaqtda hech men bir video qilmagan ekanman. Va shuni shu yerda to'xtab video qilishga qaror qildim. Qarang, shu joyda bitta samolyot keldi. Joyga kelganda nimagadir yomon ko'rinib ketyapti. Sababini bilmadim. Bu Irlandiya airline ekan. Ryanair deydim, airline. Irlandiyaning nimasi? O'zini samolyoti. Irlandiyaning simboli, ramzi turibdi. Uchta barg. Yashil. Aeroport juda ham sokin, jimjitlik. Samolyotlar. Ularning samolyoti xuddi mashina kelib to'xtaganda, sekin ovoz ham chiqazmaydi. Hayron qolasiz. Men bilmadim, balkim bu aeroport masalasiga kelsak xizmatdoshlik ko'rishayotgan bo'lsa kerak. Rasuljon, Azizbek, Yodgor, Rustamjon, Odiljon, Qahramon aka, Ikrom aka. Juda ko'p endi ism aytsak yetmaymiz. Hozir biz o'zimiz aeroportda 96-yil, 97, 98 bir-biriga bog'langan, oxirida kelib boshida ketganimiz hisobiga 1,5 yillik xizmatimiz 1 yil 8 oyga cho'zilganmi yoki 2 yilga borganmi? Eslolmayman. Ammo lekin biz o'zimiz Toshkent aeroportida xizmat qilganmiz. Har doim aeroportlarni ko'rsam, shu xizmat paytim esimga keladi. Biz Axrayni aeroporti bo'lganmiz. Dorozalarda 1-chi KPP, 8-chi KPP, 3-chi KPP dorozalarda nazoratchi bo'lganmiz, tekshirganmiz. Va mana bu zaborlarni qurg'laganmiz, vishkalarda turganmiz, yuradigan joylarida. Bu aeroport masalasida biz juda ham xizmatdoshlar bilishadi. Hozir videoni ham ko'rsa bilishadi. Biz aeroportni u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketganmiz. Hamma joyda sistema bir xil ekan, deyarlik. Mana bu yerda kapitan leytenantlar kelib, postlarni tekshiryapti, uxlab qolganlarni jazoga tortadi.
Fakat bir okula falan dedik ki okulaş gerek. Elbette bu yaşlılığını aldığında hizmet paytımızı esletedik yani cevap iken. Hizmet yaşlılığı yakışı bilişedi. Aeroporttaki hizmetimizi, Akrayna aeroportu bugün paytlarımızı. Sınıbı, çökü, pıvı hemen nomdan bari de bir vaxt uzadı 3 kıl 4 kıl nomu gendik çekere kuşulları, pagranişini vayski Rusça, Özbekçe güt ötken paytı Rusça komanda, Özbekçe komanda arlaşken paytı ve sınıbı SMB Akrayna hammasi aralashgan bizni vaqtimizda. U davrlar yaxshi ekan. Rus tilidan chiqib o'zbek tiliga o'tayotgan, rus sistemasidan chiqib o'zbek sistemasiga kirayotgan paytimiz ekan-da o'shanda doq o'ylab qarasam. Mana bu yerda Misha qochishyapti nimagadir, bilmayman. Nimagadir Misha qochishdi, balkim mana Nega Misha qochyapti bular? 3 ta Misha qochdi. Sababini bilmadim. Tirvogami? Voyenni holatmi? Yoki hamma joy tozalandi. Samirli kuna vursun, çıka vursun de gelin. Şu cahide bir kızıl sivit payda oldu, kıpkızıl. Azizler sağ buluyla şu joyda biz videonu toxtatamiz. Çünkü videomuz uzayıp ketyapti. Juda chiroyli manzara kechasi. Mana bu mashinalar o'tmasaydi sokinlik yaxshi chiroylik bo'lar ekan. Mashinalar birdaga o'tyapti, shu. Sağ bo'linglar. Dublin aeroportining orqa tarafidan kechki vaqti edi. Mana bu yerda deputatski KPP darvozasini, deputatlar kirib chiqadigan darvozani yonidagi vishkamiz ekan tagida. Azizlar sağ bo'linglar, omon bo'linglar. Şimdi neler yaşadık, görüşürüz.